Namangan to'g'risida bo'layotgan gaplar to'g'risiga quyushqondan chiqib ketyapti. Shashvar, bo'pti bunga O'zbekistonni muhokama qilishi. U Xorazmdagi so'z deb baqirganda qanjiqcha bo'ridi. Ismmi, ism aytganim yo'q, o'sha vaziri bormi, vazir o'rinbosari bormi? Maymut, basharani ko'rsa bizga o'xshab mana ochiq yuz bilan chiq. Mart o'zbek yigitga butulka o'tkazaman deganda shu bilan qochgan o'sha qit. Yoki Anjondan ko'tarib yana oldingi daqiqa bir janjalli chiqish demoqchimisizlar? Bo'lmaydi unaqa narsa. Mana, yetishaydi Namanganliklar. Qancha-qancha mablag'larimiz yo'q ketdi, isrof bo'lib ketdi. Nishta-nishtasi mana qamalib ketdi yer turishlar. O'zimizda ham zo'r kuchli tadbirkorlar bor. Ishlab chiqarish liderlari, keramiz Qirg'izistonda, Qozog'istonda ham qaysi biriga bo'ring ishlab chiqarish hammasida lider Namangan turibdi. Vodiy turibdi. Qaysi viloyatda kamchilik yo'q? Namanganliklar xaribmasdi. Darma yetib qolgasalida bu komanda bo'lib. Mana shu rahbar yaxshimi, yomonmi, lekin Namangan rivojlanyapti. Bitta Namangan emas, vodiyni yo'lni olaman men. Sizlar kabilarni bitta-bitta topib borib yanchamiz. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar, siz bilan Orzu Vohay ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Nizomchi Qosimov. Biz keyingi paytlarda shu Namangan to'g'risida juda ko'p har xil bir holatda video chiqishlar, boshqalar bo'lyapti, qayerdagidir bir yolg'on bir ma'lumotlar. Endi to'g'risi gap, nima uchun bu narsani qilyapman men? Bu misol uchun Namanganning rahbarlarini yoki bir kimlandir yo'lni olish emas. Lekin qandaydir bor. Qisqa bo'lsa ham, shu to'g'risida ham ma'lumot bor. Mana shu o'zi Qirg'izistonning fuqarosi bo'lgan Uyg'ur. Haliga Bahrom Rahmon degan bir isqirt chiqqan, isqirt u. Uni ortidan endi mana o'shanga ma'lumot beryapkanlar ham bor. Endi yana boshqa saytlar ham bor. Ularda ham chiqishyapti. Mana kompromat uz degani bor. Yana bir nima hammasi shu chaynashni boshladi. O'zi nima deydi? Men bilan bir yaqin bo'lgan bir ikkita do'st bo'lganlarimiz ham shu Namanganni chaynashni boshladi. Endi to'g'ri jivachkasi yaxshi bo'lsa kerakki, chaynayotgandir. Lekin bir narsani aytish kerakda, Namanganda yetarli mana shu bo'layotgan holatlarni, tanqidiy holatlarni o'zimiz ham qilamiz. O'zimiz qilamiz, shuni oxirgacha yechimigacha boramiz. Endi yo'q narsalarni o'zining tasdig'ini topmagan bir g'ibat, bo'xtondan iborat narsalarni esa chiqarish to'xtamayapti. Men bir narsani aytaman, Namanganliklar xaribmasdi. Endi u holat chetda tursa-da, men boshqa bir holatga gapiradigan bo'lsam, Namanganni misol uchun men faxrlanadigan joyim, men asl Namanganning farzandiman. To'g'ri, boshqa viloyatlarda ham yashaganman. Lekin Namangan to'g'risida bo'layotgan gaplar to'g'risiga quyushqondan chiqib ketyapti. Bu noto'g'ri gaplar. Mana hozir shu Namanganda bo'lgan zo'r ishlar, Namanganda bo'layotgan keskin harakatlar, mana ko'plab uylar qurilyapti, ko'plab misol uchun mana maishiy xizmatxonalari, ishlab chiqarish korxonalari, kichik ishlab chiqarish zonalar deysizmi, boshqa viloyatlardan kelib, hatto qo'shni respublikalardan kelib, Namangandagi qilinayotgan ishlarni tajriba sifatida o'zlariga qilishga harakat qilishadi. Juda ko'plab bu narsalarni kuzatdik. Nimaga? Chunki Namanganda mana shu narsalar bo'lyapti. Bu hammasi o'z to'g'risi gap aytganda, Namanganda ishlab chiqaruvchilar, tadbirkorlarning kuchliligi, insonlarni Namangan ahlini bir-biri bilan hamjihatligida-da. Endi haliga nima deydi, guruch kurmaksiz bo'lmaydi deydi. Ichimizda ham bor, o'sha bitta-ikkita g'alamislar bor. O'zini bir haliga g'arazli bir maqsadiga yetish maqsadida shu harakatlarni qiladi. Bo'ladi, ular ma'lumot beradi, u ma'lumotlar yo'q bo'ldi, lekin bu obro'sizlanadi. Unga bir qandaydir munosabat bildirguningizcha, u sovuq xabar hamma joyga tarqab ketadi. Ya'ni qayer yomon, Namangan yomon. Siz Namanganga keling. Ko'ring Namanganni nima bo'lyapti? Siz avvalgi 5 yil avvalgi Namangan bilan hozirgi Namanganni solishtiring. Qanday holatlar bo'ldi? Men turizm ham yo'lni olmoqchi emasman, lekin turizm bor, shahar bo'ldi Namangan. Viloyatning chekkalarida, chekka qishloqlarida, uch deysizmi, Uchqo'rg'on deysizmi, Mingbuloq deysizmi, Yangiqo'rg'on deysizmi, qaysi viloyatga bormang, albatta o'sha yerda o'zgarishlar juda chiroyli bo'lyapti. Xalq o'zi minnatdor bundan. Oldingidagi bir yilga
5 yillab, 10 yillab harakatmas. Shaxsan o'zimiz mana harakat qilib, bitta joyda o'sha qishloq ahli rahbar yetib bora olmagandir yoki o'sha yerdagi bir kichikroq mansabdagi amaldorlar bilan gapni eshitmagandir, lekin biz o'sha joylarni borib o'rganib, nima ishlar bo'lib ketdi. Ko'p ishlar bo'ldi, o'zimiz shunga sababchi bo'ldik. Men gapirishga majburman. Mavzu Namanganda nima holat bo'lsa, tanqid qilishga ham o'zi aslida o'zim juda chiqaman. Hech birortasi bir o'sha narsani qila olmaydi. Mana hozir o'sha kamchilik deyiladi. Mana aytingchi, qaysi viloyatda kamchilik yo'q? Hamma viloyatda bor. Hamma viloyatda o'ziga yarasha kamchiligi bor. Kerak bo'lsa abgor bo'layotgan holatlari bor. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatamiz biz ham. Bizda yuksalishni zo'rligi mahalliy byudjetni mablag'lari hammasi mana shu yerda o'zida sarflanadi. Mana yer furushlar dedik, yer furushlarni yo'qotdik. Noqonuniy yerlarni o'zlashtirilgani, uy-joy qilingani to'g'risida mana biz o'zimiz ko'tarib chiqdik shu mavzularni. Nishtasi mana qamalib ketdi yer furushlar. O'sha noto'g'ri qarorlarni soxtalashtirganlar. Endi hamma qarorni chiqarganda tagida misol uchun shahar hokimi, yo viloyat hokimi, yo tuman hokimi deb turib imzo qo'yilgan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, u qarorni aniqligini oldin u haqiqatdan registratsiyadan o'tganmi degan savol bor. Ana shu qarorlarimiz bor deb ijtimoiy tarmoqqa joylayotganlar qancha. Lekin u kitobda registratsiya kitob bo'ladi, ro'yxatga olish kitobda yo'q u qarorlar. Hammasi o'zi yasab olgan. Avval Namanganda qanaqa edi? Namanganda o'sha rahbarlarni bir o'zidan bir o'sha yuqoridan qanaqadir qo'rqish borligi deymizmi? Men o'zim shaxsiy fikrim bu. Yuqoridagilar topshirig'ini asosdami qancha mablag'larimiz abgor bo'lib ketdi. Qancha mablag'larimiz yo'q ketdi, isrof bo'lib ketdi. Mana qurilish sohasini oladigan bo'lsak, yoki qandaydir bir kommunikatsiya ishlarini qilish kerak bo'lsa, o'sha tepadan aytadi vallohmatlar. Falonchi firmaga qilib ber, o'sha firmaga pulni chiqarib ber, o'sha qiladi deb. Mana qilganlar ortidan yugurib yuribmiz. Boshqa viloyatdan kelib buyurtmani olgan, buyurtmani o'qigan, pudratchi u bo'lgan, ishchilar hammasi Namangan ishchilari. Lekin pul ularga tushgan, kerakli narsa o'zining o'rinda bo'lmagan. Buni men fakt bilan keltirib beraman kerak bo'lsa. Namanganda ham tovuq bilan bog'liq vaziyat mavjudligi haqida tahririyatimizga xabar kelib tushdi. Ma'lum bo'lishicha 2022 yil fevral oyida Namangan viloyatining bir qator tumanlarida, hattoki Namangan shahrida ham xalq deputatlari mahalliy kengashlari qarori bilan saxovat va ko'mak jamg'armasidan 500 million so'mdan pul o'tkazilgan. Endi hozir mana shu tovuq masalasida keladigan bo'lsa, men aniq aytaman. Avval boshqa viloyatlardan o'sha bir haftaga yetmagan, bir haftaga yaramaydigan kasalvand tovuqlarni olib kelingan. Ular haqiqatdan ham kam ta'minlangan oilalarga berilgan. Mablag'lar boshqa viloyatga chiqarilgan mahalliy byudjetga. Mana hozir o'sha saxovat va ko'mak jamg'armasidan pul chiqarilgan, qora tovuqqa chiqarilgan, qora tovuq hammas butun turibdi-da. Kunuschilar, sizlar ma'lumotni kim bergan bo'lsa, o'sha odam bilinglarki, yaxshilab surishtirsanglar, o'sha qandaydir o'sha oldin o'sha tovuqlarni o'tkazayotgan firmaga bog'liqligi bor, sizlarga zakaz bergan. Endi mana Namanganning o'zida chiqdi o'shunaqa ishlab chiqaruvchilar, o'shunaqa tadbirkorlarning o'zi bor. Endi Namanganning pulini chetga berilmaydi. Men shaxsan misol uchun u kimi, boshqasi bormi, o'sha vazirlikdan vallohmati bormi? Men o'zim shaxsan o'shani topshirig'ini boshqasini bajartirmayman. Nimaga? Ular chetdan, boshqa viloyatdan kirib kelib, bu yerda pulini oladi, ishchilar Namanganniki. Unaqa nima kerak bo'l, o'zimizda ham zo'r kuchli tadbirkorlar bor. Ana o'shalar ham o'zi yetkizib, maromiga keltirib qo'yadi. U tadbirkor shu yerda. Agar o'sha qilingan ishda qandaydir xato bo'ladigan bo'lsa, o'sha tadbirkor o'ziga yuklatiladi qilishchi. Boshqa viloyatdan keladi, shartnomani oladi, pulni tushiradi. Qilgandan keyin bu yerda qabul qildi, qilmadi, unisi ham yo'q hali. Qabul qilinmagan qancha proyektlar bor. Hammasini pulini olib ketgan, endi qaydirsa firma yopilgan, u yo'q. O'rtaga tushganligi okaga aytilsa, endi men bilmagan ekanman shunaqa deb do'ylanib bo'lgan qutulib qolaveradi. Bu ochiq bor gap. Mana shuning uchun hozir ishi Namangandagi o'sha tovuq masalasini ko'tarishgan. Bu men shaxsiy fikrim. Avval o'sha qizil tovuqlar, sariq tovuqlar qayerdan kelgan? Qaysi viloyatdan kelgan? Yaxshilab tagini surishtiring, birorta tirigi qolgani yo'q. O'sha 80 mingdan, 100 mingdan, 68 mingdan, 53 mingdan o'tkazilgan tovuqlar kimnikida saqlanib qoldi? Hech kimnikida yo'q. Hammasi o'lib ketdi, qirilib ketdi.
Ha hozir endi mana o'sha issiqqa ham, sovuqqa ham chidamli qora tovuqni chiqarsa, nimaga u bitta monopoliya, buni orqasida bir manfaat turibdi. Seni o'zingni manfaating bor. Men shaxsan Namanganlik bo'lib shu narsani gapiraman. Namanganning puli Namanganda qolyapti. Namanganning byudjetining puli Namanganda qolyapti. Mana shu tadbirkorlarimiz shunaqa rivojlangandan bo'lyapti. Namanganning xalqi yana boshqa tomondan ham kuchli tomoni bor-da. Kerak bo'lsa o'sha davlatdan ham yuqori darajada o'zi ahillik qilib kerak bo'lsa uncha-uncha narsani qilib tashlaydi. Buni o'sha bir saxovat jamg'armasini ochgandi. Unda ham bitta ikkita ifloslar aralashdi. Tagini yedi, harom bo'ldi. 132 ta xonadonlar qurildi Namanganda. Kimning hisobidan? Xalqning hisobidan qilindi. Mana shunaqa Namanganning ahli kuchli. Bitta bachavoz chiqqan o'zicha gapiryapti, "Men Namanganni manaqa-manaqa" deb. Yetdashaydi Namanganliklar. Bitta Namangan emas, vodiyni yo'lni olaman men. Shunaqa mardlarcha, mehmondo'st, mardlarcha uncha-uncha narsaga hali ko'zini yumib ketadiganlar yo'q. Ana soliq qo'mitasi kazyonlarni qildi, boshqa joyda kazyonlar urib yotibdi, Namanganda tinchlik xudo xolisa. Endi u soliq ichida bitta ikkitasi o'zini qarindoshini urug'ini qilib turib, o'sha tomondan pul qilmayotgan bo'lsa, boshqasi yo'q unchalik. Endi o'zingcha o'ylayapsanlar, sallar endi hozir biz qoralab chiqsak, biz aytgan firmaga pul o'tkaz beradi, boshqa qilib beradi. Yana biz o'sha tovuqlarimizni, jo'jalarimizni, kataklarimizni sotamiz. Fik, mana. Namangan o'zini pulini o'zi qila oladi. Bizda tadbirkorlar zo'r. Boshqa viloyat qaysi biriga bo'ring, ishlab chiqarish hammasida lider Namangan turibdi. Vodiy turibdi. Ishlab chiqarish liderlari kerakmiz Qirg'izistonda, Qozog'istonda ham o'sha o'zimizni Namanganlik tadbirkorlar qilyapti. Endi buni ko'ra olmaganlar bordi, shuning uchun Namanganni yomon deydi. Yomon masalani kattami, yirigimi, kichigimi yo gigantmi, o'zimizni Namanganning ahli, Namanganning xalqi o'zi yechib oladi. Shart emas, u yoqdan kelganlar aqllilik qilishinglar. Bitta ikkita basharasini ko'rsatmagan hali turonlar qizil xorozga o'xshaganlar, ular o'zicha yozadi bir nimada. Basharangni ko'rsat, bizga o'xshamani, ochiq yuz bilan chiq, gapir. Endi bu yerda bittasi bor, ana LGBT bor, ana qadagi Turkiyada o'tirgan. O'sha Bahrom Rahmon degani. U ham o'tirib, bu yerdan o'sha bitta ikkita o'ziga o'xshagan LGBTlar jo'natgan ma'lumotni ko'pirtirib, boshqa qilib ekranga qarab, haydi, gultoji xorozi rasmini sovg'agan mana etiga o'shansi reklama qilib chiqib o'tirib, o'zicha aqllilik qiladi. U o'zi o'zbek emas, o'zbekka nima daxling bor degan savol bordi bu yerda. U uyg'ur bo'lsa, qirg'iz fuqarosi bo'lsa, shashvar qo'yibdi bunga O'zbekistonni muhokama qilishi. Namanganni muhokama qilishi, O'zbekistonni muhokama qilishi. Sen O'zbekistonga kimsan? Bir soliq to'lovchi emassan. Bir boshqa emassan. Sen bitta isqirtsan. O'sha Bahrom Rahmon deganiga chiqyapman-da, aytyapman. O'zicha menga bir SMS'lar yozibdi, bir nima deb. Maymun, sen o'zingni kelajagingni o'zi tomon qilib bo'lgansan-ku. O'tmishing harom bo'lgan. Endi o'tirib olib Namanganni qo'llayapsan. Sen yaxshisi o'zingni ehtiyot qilib sekin o'sha nima deydi, o'sha Qirg'izistonni gapir. O'sha Turkiyadagi holatlarni yurit. O'sha yerdagi o'zingni LGBTlaring bilan bir aniqayni qilgin. Mana misol uchun o'sha Qirg'izistonda ham o'zicha vahobiyman, boshqaman deb chiqqanda o'sha yerdagi chiroyli mart o'zbek yigitlar butulka o'tkazaman deganda shu bilan qochgan o'sha yoqqa Turkiyaga qarab. Bo'ldi, Namangandan qulilarni tortinglar. Namangan deb g'ibat qilavermanglar. Uni hammasining tagida bilinib turibdi. Namangan zo'r ishlayapti-da. Men ochiq bitta gap aytaman. Mana shu rahbar yaxshimi, yomonmi, lekin Namangan rivojlanyapti. Xalqini har qanaqasiga qonuniy talab bo'ladigan bo'lsa, talabi yechilyapti. Men o'zim ko'rib turibman shuni. Men o'zim qancha o'sha nohaqlikka qarshi kurashib, yechimini qilaman. Mana mart ekan, endi to'g'risini gapirish kerak. O'sha viloyat hokimi mart ekan. Ijtimoiy tarmoqda shu Qo'qon ko'chada bir yildan beri bo'layotgan qurilishlarni cho'zilayotganligini, uni ham kim qilyapti endi? Boshqa viloyat qilyapti endi-da. Lekin mart bo'lib Namangan viloyatining hokimi o'sha biz chiqargandan keyin ertasiga yo'q borib, mana shu yili bitadi, qana qilib bo'lsa ham deyapti. U yana kimga ziyon bo'layapti? Mahalliy byudjetga ziyon bo'layapti. U pulni olganlar ketdi, shartnomaning pulini olib ketganlar ketvordi. Ishini oxirgacha yakunlamasdan. Yo, tepadan vallomatni topshiruv bergan, mana shunga pulni chiqarib berasan deb. Endi chiqarilmaydi u narsa. O'zimizni tadbirkorlarimiz
Kerak bo'lsa o'sha Nukusdagi tadbirkorlarimiz kelib shu yerda o'sha tadbirkorligini qilaveradi. Ya'ni kerak bo'lsa. Nima endi Namanganda o'sha kuchli bir anaqalari bor ekan, Andijonda bir kuchli xodimlar bor ekan, bollar bor ekan, mebellarni ishlab chiqarish bo'yicha, boshqasi bo'yicha kerak bo'lsa o'sha Turkiyangiz bilan boshqangiz bilan bemalol raqobat qila oladi. Farg'onaning o'ziga yarasha yetishtirish eksport bo'yicha uzum deysizmi, boshqa deysizmi, meva-cheva bo'yicha Farg'ona zo'r. Vodiy zo'r. O'shaning uchun Andijon, Namangan, Farg'ona deb turib, buna qilib belik qilishingizni to'xtatinglar. Xalq o'zi yechib oladi. Sizlar bu yoqdan turib g'iz-g'iz qilib, bir marta bo'lgan, kelishgan, o'sha Xorazmdagi so'z deb baqirganda qanjiqcha bo'ridi. Namanganda kelib, Namanganni turg'izamiz deganda turmaydi Namangan. Uzun holatida o'z uchun mahkam bo'ldi. Katta sharmanda bo'ldi. Bittasini mashina bosib ketdi, bittasi hozir mana harob bo'lib ala qaysi davlatda yuribdi, bolalarim ham boqolmayapman deb. Mana shunaqa narsani qilmoqchimisizlar endi? Achang Namangandan ko'tarib yoki Andijondan ko'tarib, yana oldingidagi bir janjalli chiqish demoqchimisizlar? Bo'lmaydi unaqa narsa. Xudo xolisa Namanganda shunaqa mart odamlari bor, sizlar kabilarni bitta-bitta topib barib yanchamiz. Bu g'ibatingni boshqani o'sha yoqda qilgin. Namangan to'g'risida gapirma. Maqtama deymi, yomonlama. Namanganda har kuni bo'lyapti. Bir kun ichida kerak bo'lsa 10 ta korxonaning ochilishi bo'lyapti. Maktabgacha ta'lim muassasalari ochilyapti. Bo'lyapti-ku shu narsalar. Namanganga keling. Namangan do'stlik boshqa tomondan, mehmondorchilik tomondan qiladi. Keling, mehmon bo'ling, chiroyli bo'lib mehmon bo'lib keting. Ko'ring, mazza qiling, shahar o'zgarishini, viloyatni o'zgarishini ko'ring. Vodiyni o'zgarishini ko'ring, qanchalik bir yashin tezligidagi bir ajoyib ishlarni ko'ring. Qanday qilib bu byudjetdan ajratilgan pullarni qanday qilib qilyapkanligini u gapiraveradi, hani o'tirib olib. Byudjet Namanganniki. Namanganni kuratori bo'lasanmi yoki Andijonni kuratori bo'lasanmi, Farg'onni kuratori bo'lasanmi, nima bo'lgan taqdiringda ham bitta narsa bor. Mablag' Namanganda yig'ilgan mablag' Namanganda, Andijonda yig'ilgan Andijonda, Farg'onada yig'ilgan mablag' Farg'onada qolib, o'sha yerni infratuzilmasi rivojlantirishga sarflash kerak. Hali bundan keyin yana Alloh debda video qilaman, ana shunda yana ham kengroq gaplashib olamiz. O'shaning uchun meni ogohlantirish gapi, ma'ozi ismmi, ism aytganim yo'q. O'sha vaziri bormi, vaziri o'rinbosari bormi? Birortasini gapirganim yo'q. Namangan zo'r ketyapti. Men Namanganda yashaganim uchun aytyapman. Farg'onada ham bor, ajoyib do'stlarimiz bor. Ular ham aytadi, gapiradi hali. Andijonda gapiradi, martlari bor u yer ham. Hammasi gapiradi, xudo xolisa. Mana o'shanda ko'ramiz. Lekin bitta-bitta sallani o'shaligiga darma etib qolgan sallada boqimanda bo'lib. O'tmayapti endi gaping, o'tmaydi ham. Namangan o'zi kimga qana qilib byudjetini berib, qana qilib talab qo'yilishi biladi. Sizlar sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Ilhom Jonjon chiqasimi bo'ldi. Rahmat.